Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Nilufar gapini davom ettirdi boyvachcha. O'qiydi. Hali beri uni turmushga uzata olmasam kerak. Nazokatni, nazokat? Nega hayron bo'lyapsan? Endi haligi katta qiz qolib kichkinasi, hamma gap shunda-da. Aslida Nilufarni uzatib, yana 1-2 yildan keyin singlisini erga berish niyatim bor edi. Qarasam ahvol chatoq. Har kuni uyni sovchi bosadi. Tuzukroq odamlardan kelsa qaniydi. Hammasi tuturuqsizlar. Ularga bergandan ko'ra qari qiz qilib uyda saqlaganim afzal. Tag'in o'ylanib qoldim. Nazokat hali yosh, misoli novda. Qaysi tomonga eksang egilib ketaveradi. Yana bitta yarimtasi yo'ldan urib, betayin odamlar bilan quda bo'lib qolmay. Har qalay, sen o'zimiznikisan. Nima deysan shunga? Berdimurod butkul dovdirab qoldi. Bo'lg'usi qaynotasiga nima deb javob qilishni bilmas, ko'ngli qandaydir noxushlikni his etib turardi. Oppoq qiz, baronning ko'zlari o't bo'lib yonardi. Endi menga mehmonsiz. Nargizaning tili mumlanib qolganday, u ro'parasidagi badbashara kimsaning yutoqib suqlanayotgan ko'zlariga bardosh bera olmay, karavotga suyanib qoldi. Baron dedi Lola hayratini yashira olmay. Sizni topdim oxir. Baron o'rnidan sekin qo'zg'alib, qizlarga yaqinlashdi. Yuraklari qinidan chiqqudek tez urayotgan qizlar jon holatda bir-birining pinjiga tiqildi. Buni ko'rib baronning zavqi toshdi. Yaqinlashmang, zorlandi dag'-dag' titrayotgan Nargiza. Hozir militsiya chaqiramiz. He, Milisa devossanmi? Man Milisa. Lola menga xotin, san lyubovnitsa bo'lasan. Bugun to'y qilamiz. Baron qop-qora kosovday qo'lini uzatib, qizlarning iyaklarini tutdi va sekin o'ziga torta boshladi. Qizlar xushini yo'qotgudek ahvolga tushishdi. Shunda Lolaning miyasiga bir shumlik keldi. U bor kuchini o'ng oyog'iga yig'ib, tovoni bilan baronning qorniga tepdi. Voy mochag'ar, og'riqning zo'ridan bukirib yuborgan baron ortiga tisarilgancha bukchayib qoldi. Qizlar joylaridan sapchib turishib baronga tashlanishdi. Lola uning sochiga chang soldi. Nargiza esa yuzini timdalashga tushdi. "Og'ir narsani top", chinqirdi Lola boshiga, ammo u gapini oxirigacha ayta olmadi. Shovqin surondan xabar topgan baronning shogirdlari otilib kirishdi. Biri Lolaning sochidan burab tortdi, ikkinchisi Nargizaning biqiniga tepdi. Umrida kaltak yemagan qiz "A" deya chinqirgancha yerga quladi. Sochiga qo'shilib boshining terisi ham shilinib ketguday bo'lgan Lola og'riqni ham unutib, dugonasining yerga qapishib qolganini ko'rdi-yu, yuragi shiq etib ketdi. O'ziga kelgach baron quturib ketdi. U Lolaga ishqini ham, qizning go'zalligini ham butkul unutdi. Go'yo qarshisida ashaddiy yov turganday edi. Baron devordagi gilamga osiqlik turgan qamchini qo'liga oldi. Qamchi ilib qo'yilgan joyda o'tkir qilich olmosday sovuq yaltirab turardi. Yelkalari, beli aralash shuvullab urilayotgan qamchi zarbidan do'li qiz chinqirib yubordi va yerga o'tirib qoldi. Bo'yniga, keyin ochiq badaniga kelib tushayotgan zarbalar Lolaning jonini sug'urib olayozdi. Ko'z oldi qorong'ilashdi. Badanining oppoq terisi shilinib, qon sizib chiqdi. Qamchining keyingi siylovlarini Lola eslay olmadi. Bu payt Nargiza biqinidagi og'riqdan o'ziga kela olmay, yerda qo'janak bo'lib yotardi. Baron uning tepasiga kelib bir zum qarab turdi-da, keyin qo'lini dast ko'tarib qamchini ishga soldi. Qizlarni savalab holdan to'ygan baron ko'zi qonga to'lib, aslida uyini bezash uchun otning kallasiday pulga sotib olgan qilichiga yopishdi. Buni ko'rgan shogirdlarining ko'zlari qinidan chiqib ketayozdi. Bu bir joyda yota olmadi. U tinimsiz tipirchilar, baqirar, yig'lardi. Ammo hadeganda uning holidan xabar oladigan bo'lmadi. Birashni xushidan ketkazib, opasi bilan lo'li qizni olib ketishdi-yu, hamma yoq suv quyganday jimib qoldi. Xuddi bo'rondan keyingi sokinlikday. Nihoyat, palataga harsillagancha doktorlar, ular ortidan hamshiralar yugurib kirishdi. Doktorlarning ikkitasi Fathullaning tomirini ushlab ko'rib, uni o'ziga keltirishga urina boshlashdi. Bittasi esa Boburning atrofida girdikapalak bo'ldi. Oradan hech qancha vaqt o'tmay, shifoxonani militsionerlar bosib ketdi. Ular Bobur yotgan palataga kirmoqchi bo'lishdi.
Avvaliga shifokorlar bemorni so'roqqa tutishlarga yo'l qo'yishmadi. Ammo vaziyat qaltis edi. Qizlar o'g'irlangan, vrachga shikast yetkazilgan. Tezkorlik bilan harakat qilinmasa, qizlarning hayoti barbod bo'lishi mumkin. Shu bois vrachlar bosh tergovchi bilan uning yordamchisiga Boburni so'roq qilish uchun ruxsat berishdi. Jabrlanuvchi Fatxulladan tuzuk quruq javob chiqmadi. Men palatadan chiqmoqchi bo'lib eshikni ochganimni bilaman, kimdir peshonamga bir narsa bilan urdi. Shundan keyin hech narsani eslay olmayman dedi u. Hamshiralar niqobli odamlarni ko'rishganini aytishdi. Lekin ularning qay yo'l bilan bu yerga kirishgani, nega qizlarni olib chiqib ketishgani qorong'u edi. Qorovuldan ham tuzukroq ma'lumot undirishning iloji bo'lmadi. Umid yolg'izgina guvoh Boburdan edi. Sog'ayib qoldingmi? Dedi uning karavoti yoniga stol qo'yib o'tirgan o'rta yashar, sochlari oppoq, peshonasini ajin bosgan, nigohi o'tkir, mundir kiygan organ xodimi. Bobur javob qilmadi. Shiftga termilgancha yotaverdi. Yigitning qaysarligini sezgan mayor uning ko'ngliga qarab muomala qilishga kirishdi. Menga aytishdi. Seni olib kelishganida ahvoling ancha og'ir ekan, lekin tez tuzala boshlabsan. Irodanga balli yigit. Boburning ensasi qotdi. U biror kishidan nimadir so'ramoqchi bo'lsa cho'zib o'tirmas, shartta-shartta aytar, boshqalardan ham shunday muomalani kutardi. Dedi mayor o'ylanib. Mayor ko'pni ko'rgan odam edi. Qancha o'g'ri kazzobning ertagini eshitgan, bo'ynida tog'day gunohi bo'la turib, tergov payti o'zini farishta qilib ko'rsatishga uringanlarni, butun boshli qotillikni boshdan oyoq ko'zi bilan ko'rgan esa-da guvohlik berishdan bo'yin tovlaganlarni ham gapirtirib, qilni qirq yorib kovushini to'g'rilab qo'yish qo'lidan kelgan. Boburga u avval ko'ngil berib, keyin ichidagi bor gapni sug'urib olmoqchi edi. Qarasa bu yigit tosh yong'oq qilidan ekan. Demak, unga boshqacha yo'l tutish kerak. Boburjon, dedi biroz sukutdan so'ng mayor. Niqoblilar opangni o'g'irlab ketganidan men ham afsusdaman. Uni tezda topishimiz kerak. Sen yordam bermasang bo'lmaydi. Tuzalsam o'zim topaman, dedi Bobur shiftdan ko'zini uzmay. Unda kech bo'ladi. Kech so'zini eshitib, Bobur ko'zini yumdi. Ilotsizligi alam qilib chuqur xo'rsindi. Shuning uchun gapida davom etdi mayor. Ko'rgan bilganingni gapirib berishing kerak. Men bostirib kirgan 4 ta niqobli odamni ko'rdim. Yana kimdir derazadan ham qaradi. O'zim ko'rganim yo'q. Nargiza bilan uning yonidagi qiz derazaga qarab baqirib yuborishdi. Anavi doktoram shu yerda edi. Anavi qizning ismini bilasanmi? Bilmayman. Avval ko'rmaganman. Opam u bilan yaqinda tanishgan bo'lsa kerak. O'sha qiz senda shubha uyg'otmadimi? Yo'q. Derazadan kim qaragan bo'lishi mumkin? Bilmadim. Tushunarli, dedi mayor eshitganlaridan qoniqmay bosh chayqab. Lekin bular opangni topishimizga yordam bera olmaydi. O'zim ham bilaman, xayolidan o'tkazdi Bobur. Lekin men qidirsam albatta topaman. O'g'irlaganlarning terisiga somon tiqaman. Mayor tashqariga chiqdi. Qop-qorong'i osmon qarida miltirayotgan son-sanoqsiz yulduzlarga termildi. Ular xuddi odamlarday bir-biriga mutlaqo o'xshamasdi. Rahmatullayev, dedi labiga sigareta qistirgan mayor gugurt olish uchun qo'lini cho'ntagiga tiqarkan. Labbay, deya mayorning yoniga o'qishni yaqinda bitirib, militsiyaga ishga kirgan o'rta bo'yli, sportchilarnikiday chayir gavdali yigit Mirkomil keldi. Senga birinchi topshiriq, dedi mayor unga sinovchan tikilib. Bobur degan bemor bilan yaxshilab tanishib olasan. Kerak bo'lsa o'rtoq bo'lasan. U ham senga o'xshab jiddiy yigit ko'rinadi. Ichidagi bor gapni bilib olgin. O'zi kim? Oilaviy ahvoli qanday? Nega opasini o'g'irlab ketishdi? Yana ular halokatga uchraganida o'rtog'idan topilgan qora dori kimniki? Umuman bu yigit, o'rtog'i Doniyor nima ish qiladi? Hammasiga javob top. Faqat ehtiyot bo'l. Tag'in sir berib baloga qolib yurma. Bu ishning o'ta jiddiyligi esingdan chiqmasin. Ma'lumotlarni zudlik bilan menga yetkazib tur. Xo'p bo'ladi, dedi Mirkomil boshlig'ining gapini diqqat bilan eshitib. Bo'pti, ishga kirish. Mayor tezkor guruh vakillari bilan jabrlangan Fatxullani ham olib ketdi. Mirkomil kasalxonada ro'y bergan voqeadan xabar topgan zahoti
yetib kelgan bosh vrachning xonasiga fuqaro kiyimida kirdi-da, o'ziga oq xalat berishlarini so'radi. U palataga kirganida Bobur uxlab qolgandi. Bir-bir qadam bosib, bemorning tepasiga bordi. Faqat yuzigina ko'rinib turgan Boburga sinchiklab qarab, o'zicha nimadir izladi.